Jo'ralari da. Yana Asliddin domlaning jo'ralaridan. Qo'sh adyal 0,5 million jo'nagan. Katta Qo'rg'on Polvon Tepa, Katta Qo'rg'ondan og'ayinlar, Ulug'bek dollarning otida Bekzod polvon bir sarka bir adyalni halollab oldi Jamol Hoji aka oranizda. Qo'sh adyal 0,5 million marraga kirasan, kim bo'lishini qat'iy nazar. Haydashasan. Rustamni do'stlarini ayni 0,5 million qo'sh adyali ko'tarilib jo'nagan. Lekin marrang somon. Rahmat. Ana Katta Qo'rg'on polvonimiz ham ishlatildi ekan-ku. Choppa. Choppa. Rustamni do'stlarini hisobidan qo'sh adyal 0,5 millionni Katta Qo'rg'ondan tashlagan polvonimizni olib kel. Beringlar, shularni ham tutaman, beringlar. Qosim Muhammad Qosim. Ha, chiraydi yo'q. Og'ayinlar u yoq o'zini chovib yuribdi, uyat qiladi, to'yni buzma, takaga ket, takaga. Katta Qo'rg'ondan Hayit mafiyani quyonchasi. Og'ayinlar Katta Qo'rg'on shahridan Hayit mafiyani quyonchasi bilan Katta Qo'rg'ondan Jahon polvon, Jonibek polvon hazirga aytilgan qo'sh adyal Rustamni do'stlarini 0,5 millionni keldi va oldi. Voy Jonibek. Pulim deyman. Kelinglar. Rahmat. Og'ayinlar Muhammad Shoh aytilgan tarkaga mana hammalaring ko'rdilaring. Tagidagi otni e'lon qilamiz. O'z tumanida og'ayinlar bosh sovringa chopadigan mashhur polvonlarimizdan Muhammad Shohga to'yxonani aytilgan sarkasi Katta Qo'rg'ondan O'ktam Qassobning Qaraxon mana Muhammad Shoh kelyapsizmi? Ey, kelinglar endi payga aytmayman, menga chop. Kel. Yerga kel. Yerga kel, hammani yer aytaman. Oilalar yer chopamiz. Mana siz ikkalamiz ham keldi, yer chopamiz. Haydash.